Kelin, o'g'lim kechqurunga quyi ovqat etmagan bo'lsa, bitta suya ovqat qilib bering. Xo'p. Qizim, shu ko'ylagimni yuvib bersam, dazmol urib berasizmi? Rahmatli qaynonangizdan keyin sizga iltimos qilyapman. Bering, o'zim chayib beraman. Sanga shuyam bo'radi, chol. Mana ovqat ham keldi. Qani, olinglar. Charchamayapsizmi? Keliningiz sizga yaxshi qarayaptimi? Mani ham ishim ko'p, uyga hech vaqtli kela olmayapman. Kelinim yaxshi, yugurib-yugurib xizmatimni qilib yuribdi. Baraka topsin. Unaqa bo'lsa yaxshi. Dasturxonga qo'shib keliningizni ham bitta duo qilib qo'ying. Kelinimga ham o'ziga o'xshagan kelin nasib qilsin.